O'zbek ayollariga xos bo'lmagan yurish-turishimdan afsusdaman. Men уже anchadan beri bunaqa ish bilan shug'ullanmayapman. Men uni oldin ham aytganman. Deb urush ham o'shani oqibatda kelib chiqdi. İşte odamlar meni bezovta qilyapti. Men yo'q, men bunaqa ish bilan shug'ullanmayapman. Men to'g'ri yashash tarziga o'tdim desam ham, shu odamlar meni bezovta qilayotgani uchun o'sha natijasida kelib chiqyapti bu holatim. Sayoq yurgan tayoq yeydi deb bekorga aytishmagan. Siz bilgan o'sha mashhur O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan ayol Asal Xoney taxallusi bilan tanilgan Asal Polonchiyeva bugun o'z uyida o'ldirib ketildi. Albatta video lavhada qoling, sizga to'liq videoda taqdim etaman. Faqatgina aziz yurtdoshlar, ushbu video esdalik bo'lib qoladi. Balki Asal Xoneyni siz tanigansiz, eshitgansiz. Malol kelmas ikki og'iz fikringizni kommentariyga yozib qoldirishingizni iltimos qilaman. Hech kimga sir emas, Asal Xoney ko'plab insonlarni buyisidan, onasidan kelib so'kingan ayol hisoblanadi. Va albatta ikki og'iz fikringizni kommentariyga yozib qolding. Taniganlar, tanimaganlar, umuman nima bo'lganda ham o'lgan insonni yomonlash menimcha noto'g'ri. Ikki og'iz gap bilan oxirat obod bo'lsin deb qo'ysangiz kifoya. Va albatta malol kelmasa, faqat tinchlik bo'lsin deydiganlar, yaxshi niyat qiladiganlar like bosib qo'yinglar. Alloh rozi bo'lsin. Bugun 18 mart kuni Asal Xoney Toshkentdagi uyida o'ldirib chiketganligi haqida ma'lumot tarqaldi va ushbu ma'lumotga ko'ra haqiqatdan ham uni o'z uyida pichoqlab o'ldirishganligi ma'lum bo'ldi. Ana Asal Xoneyni mashinasini hozir o'rganishga olib borilyapti. Prokuratura xodimlari, ichki ishlar xodimlari hammasi shu yerda. Eslatib o'taman, bundan oldin ham Asal Xoneyga suiqasdlar uyushtirilgan edi va ushbu suiqasdlarda Asal Xoney o'lmagan edi, ya'ni tirik qolgan edi. Ko'p o'tmasdan turib bugun Asal Xoneyni haqiqatdan ham bir necha bezorilar o'z uyida o'ldirib chiketganligi haqida ma'lumot tarqaldi. Haqiqatga tik qarash kerak. Asal Xoney ko'plab insonlarning buyisidan, onasidan va boshqa yaqinlaridan kelib Telegramda yoki aytel Instagramda primoy efirlarda to'g'ridan to'g'ri insonlarni so'kib haqorat qilgan ayol edi va kasbini gapirgim kelmayapti. Kasbini menimcha o'zingizlar juda yaxshi bilsangiz kerak. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan ayol, ko'plab insonlar bilan muloqot qilgan ayol. Xullas nima bo'lganda ham o'lgan insonni g'ibat qilish, orqasidan yomon gapirish menimcha noto'g'ri va bizning dinimizda bu narsa har doim xato hisoblanadi. O'shaning uchun oshiqcha gapirishga hojat yo'q. Aziz vatandoshlar, eng avvalo sizlarga bir video, ya'ni haqiqatdan ham o'lgani haqida ma'lumot. Undan tashqari yana bir qancha videolar sizlarga taqdim etaman. Bu orada faqatgina eslatib o'taman, kommentariyga fikr yozib qolding. Chunki ushbu videoni butun dunyo ko'rmoqda. Asal Xoneyni oila a'zolari ham tomosha qilmoqda. Marhamat. Tezkor xabar. Asal Xoney yashash uyida o'ldirib ketildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Asal Xoney nomi bilan tanilgan Asal Xo'jayeva o'z uyida o'ldirib ketilgani haqida ishonchli manbalar xabar bermoqda. Ushbu xabar yuzasidan Toshkent shahar IIB axborot xizmati aloqaga chiqdi. Shahar IIB axborot xizmati Asal Xo'jayevani o'ldirib ketilganini tasdiqladi. Ma'lum qilinishicha, holat yuzasidan prokuratura ish olib borgan. Bundan tashqari Asal Xoney nomi bilan tanilgan Asal Xo'jayevani bir necha bor hayotiga tajovuzlar ham bo'lganligi ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan. Bundan tashqari Asal Xoney ushbu qilib o'tgan ishlari yuzasidan ham fuqarolarga o'z uzr videolarini ijtimoiy tarmoqlarga tarqatgan. Xo'p, aziz yurtdoshlar, xabaringizlar bo'lsa kerak, o'tgan yili xuddi shu paytlarda Asal Xoney juda ham bir yomon haqoratli so'zlari bilan sudlangan edi va ushbu sud videosini ham sizlarga taqdim etgim keldi. Suhbat o'tkazdi men bilan. Men
qilgan ishlarim noto'g'riligini tushunib yetdim. Men to'g'ri yo'lga kirdim. Iltimos, meni tinch qo'yinglar. Bezovta qilmanglar meni. Meni kechiringlar. O'zingizlar ko'rdinglar, aytganimdek bemalol yana fikringizni yozishingiz mumkin. Hozir nimaga uzr so'ragani haqida yana videorolik bor aytganimdek, o'shani birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda o'sha Asalxoniy nomi bilan tarqalgan o'sha videolar, boshqalarni asoschisi, demak, o'zingizsiz. Fuqaro Xo'jayeva mana Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasiga, aynan xotin-qizlar bo'limiga profilaktik suhbat o'tkazish uchun sizni chaqirtirdik. Bilasizmi, 2020 yil 2 noyabr kuni Mirzo-Ulug'bek tumani sudi tomonidan o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 41 moddasi, ya'ni haqorat qilish va 183 mayda bezorlik bilan javobgarlikka aybdor deb topilib, javobgarlikka tortilgansiz, to'g'rimi? 5 kun davomida ma'muriy qamoq belgilangan. Lekin sizda o'sha voyaga yetmagan farzandingiz, 10 yoshli qizchangiz borligini inobatga olib, sizning iltimosnomangizga asosan sud tomonidan o'sha ma'muriy qamoq jazosi jarima jazosiga almashtirildi. O'sha sizning sizning holatingizni, oilaviy sharoitingiz inobatga olinib, o'sha holatdan, o'sha berilgan jazodan to'g'ri xulosa chiqarmadingizmi? Yana mana shu holatdan keyin ijtimoiy tarmoqlarda videolar tarqab ketdi. To'g'rimi? O'sha videolarga menga izoh bersangiz, nima uchun yana video tarqatdingiz? O'zingizga xulosa chiqara olmadingizmi? Noyabr oyida menga mana shunaqa ma'muriy sud tomonidan mana shunaqa jazo berildi va bu jazodan mana shu qamoq jazosi nimaga jarimaga o'zgartirilib, muddatdan oldin ozodlikka chiqarildim. Keyin ikkinchi masala, unaqa video tarqat, men hech qanaqa video tarqatmaganman. Shaxsan o'zim hech qachon qo'ymaganman. Va bu video 2018 yilda Sochida tushirilgan video. Men buni o'zim bir tanishim meni haqoratlanib, masxaralab, "Sochingni 10 kundan beri yuvmaysan. O'sha afrikansk gasichka qilganman sochim, sochingni 10 kundan beri yuvmaysan." deb o'shanaqa biz dam olishga borganda kupanikda tushgan rasmlarimga ko'kraging osilib ketibdi deb meni g'ururimga tegadigan gaplar bilan haqoratlagani uchun men unga javob tariqasida o'shanaqa videoga hammomda sochimni yuvib ko'rsatib jo'natgan videomni bular menga qarshi mana shunaqa chiqazib yuborgan. Bilmayman, kim chiqazdi, nima maqsadda chiqazdi, men bilmayman. Undan oldingi rasmlarga ham izoh berdi. Undan oldingi rasmlar unaqa birovni jalb qilish emas, o'sha u magazinni nima qilish uchun, reklama qilish uchun edi. Bizning kontraktimiz bor edi, o'sha ichki kiyimini sen reklama qilib bersang menga normal pul bergan. Shu pul uchun men uni mayli deganmanda rasmga tushib berganman. Hozirchi? Hozir u qiz ishlamayapti, chunki yana tovar olib kelolmayapti. Yaqinda homilador tug'gani sababli u ishini qilolmayapti. Mana shu xatti-harakat umuman ayol degan nomga, shanga dog' tushiradigan xatti-harakatlar, videolar kimga jo'natishingizdan qat'iy nazar, to'g'rimi? O'rtog'ingizga jo'natasizmi, tanishingizga jo'natasizmi, nima bo'lganda ham sizga qonun doirasida chora ko'rilmadimi? Ogohlantirilmadingizmi? Mana shu sud jarayonidan keyin bolam, onam ham o'zi kasalmandlar, meni qaramog'imda. Bu yo'lga tushunqa moddiy yetishmovchilik oqibatida shu yo'lga kirib ketganimdan juda ham pushaymonman. Afsusdaman. O'zbek ayollariga xos bo'lmagan yurishtirishimdan afsusdaman. Men o'zi anchadan beri naqa ish bilan shug'ullanmayapman. Men uni oldin ham aytganman. Bu urush ham o'shani oqibatida kelib chiqdi. Shu odamlar meni bezovta qilyapti. Men yo'q, men bunaqa ish bilan shug'ullanmayapman. Men to'g'ri yashash tarziga o'tdim desam ham shu odamlar meni bezovta qilayotgani uchun o'shani natijasida kelib chiqyapti bu holatim. Men to'g'ri anaqa yashash tarziga o'tganman. Boshqa bunday xatti-harakatlar takrorlanmaydi. Shu xalqdan uzr so'rayman. Bu ishlarimdan qattiq pushaymonman. To'g'ri yo'lga qaytdim, chunki endi qizim o'zi yosh 10 ga kirgan, hamma narsani tushunadi. Shu qizimning kelajagi uchun bu ishlarimni yig'ishtirganman. Bundan keyin shu qizimning tarbiyasi bilan shug'ullanishga, qizimga nima qilishga nima qilaman vaqtimni. Vaqtingizni ajratasiz. Vaqtimni ajratasiz.
Yani bitta narsa aytmoqchiman, biz o'sha xotin-qizlar bo'limi tomonidan siz bilan doimiy ravishda profilaktik suhbatlar olib boriladi. Hozir rasmiy ogohlantirish qilamiz. Bundan keyin mana shunaqangi xatti harakatlar sodir qilsangiz, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan javobgarlikka tortilasiz. Shu o'zbek xalqiga xos bo'lmagan xatti harakatlar qilganimdan pushaymonman, afsusdaman. Uzr so'rayman, kechirim so'rayman xalqimiz. Aziz vatandoshlar, o'lganlarda oxirat obod bo'lsin deb qolamiz. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev. Kim bo'lishidan, nima ish qilishdan qat'iy nazar o'zi javob beradi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Siz yaxshi inson bo'ling. Like bosib qo'ying.